Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga O'zbek show biznes vakillarining Instagram sahifasiga joylaydigan reklama postini narxi qancha ekanligini ushbu video lavhamizda aytib o'tamiz. Bu haqda Daryo internet nashri xabar bermoqda. Shahzod Sultonov. Yosh iste'dodli aktyorlardan biri Shahzod Sultonovning Instagram sahifasidagi reklama stroysining narxi 400-500 dollar. Reklama postini joylashtirish esa 1500 dollarni tashkil etadi. Sahifasidagi stroys bir kun davomida saqlanib qoladi. Uning Instagram sahifasida 1 millionga yaqin obunachi bor. Bahrom Nazarov. Xonanda Bahrom Nazarovning Instagram sahifasida 1 milliondan ortiq obunachi bor. Uning Instagram sahifasidagi reklama stroysi 10 dollar. Lentada post joylashtirish esa 500 dollar hisoblanadi. Stroysdagi reklama 1 kun davomida saqlanib turadi. Jahongir Xo'jayev. Aristokratlar kulgu jamoasining a'zosi aktyor Jahongir Xo'jayev Instagram sahifasida 3 million 800 mingdan ortiq obunachisi bor. Aktyor o'z ishtirokidagi videorolikni 2500 dollar, fotopostni 1000 dollar va stroysni 500 dollar evasiga sahifasiga joylaydi. Janob Rasul. Janob Rasul Instagram sahifasida reklama stroysini 500 dollar, lentada reklama postini esa 1000 dollar evaziga joylashtiradi. Reklamada xonandaning o'zi ishtirok etadi. Uning Instagram sahifasida 1 milliondan ortiq obunachi bor. Ali Atajanov. Instagram sahifasida 1 milliondan ortiq obunachisi bo'lgan aktyor, xonanda Ali Atajanovning reklama stroysi narxi 250 dollar. Post joylash esa 750 dollar. Ba'zi reklamalarda aktyorning o'zi ishtirok etadi. Doston Ergashev. Bir qancha hit taronalar ijrochisi Doston Ergashevning Instagram sahifasiga reklama postini 1500 dollar, stroysini esa 500 dollarga joylashtirishi mumkin. Reklamada xonandaning o'zi ishtirok etmasa ham narx o'zgarmaydi. Umid Iskandarov. Aktyor Umid Iskandarovning Instagram sahifasida 340 mingga yaqin obunachisi bor. Uning sahifasida reklama postini 300 dollar, stroysini esa 150 dollarga joylashtirishi mumkin. Hamdam Sobirov. Tentakcham maktabimda esla meni kabi hit taronalar ijrochisi Hamdam Sobirovning Instagram sahifasiga reklama stroysini 500 dollar, lentadagi postni esa 1000 dollar evaziga joylashtirish mumkin. Reklamada xonandaning o'zi ishtirok etmasa, narx o'zgarishi mumkin. Uning Instagram sahifasida 707 mingdan ortiq obunachisi bor. Yorqin Xo'ja Umarov. Sahifasida 1 milliondan ortiq obunachisi bo'lgan xonanda Yorqin Xo'ja Umarov o'zi ishtirok etmagan reklama stroysini 500 dollar, reklama postini 700 dollarga joylashtiradi. Reklamada xonandaning o'zi ishtirok etsa, stroys narxi 500 dollar, reklama posti 1000 dollarni tashkil etadi. Sardar Tayirov. Xonanda Sardar Tayirov Instagram'dagi sahifasiga 500 dollar evaziga stroys va 1000 dollar evaziga reklama postini joylashtiradi. Reklamada uning o'zi ishtirok etsa, narx biroz ko'tariladi. Xonandaning Instagram sahifasida 760 mingga yaqin obunachisi bor. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.